Sog'madingmi? Siz nima deb o'ylaysiz? Nega savolimga savol bilan javob beryapsan? Sog'inmadingmi dedim. Ha. Nima ha, voy, sog'indim deyolmayapsanmi? Dedim-ku. Xo'p, qanchalik sog'inding? Kapalakdek sog'indim. Nega kapalakdek? Chunki kapalak sevsa yetti hayotida sevadi. Sog'insa yetti hayotichalik sog'inadi. Demak, kapalakdek sog'inding. Ha, bitta iltimos. Kapalakdek hislarimni yig'latmang. Nega? Chunki kapalak yig'lasa o'lib qoladi. Unday dema, jinnivoyim. Yana nima bo'ldi, jimsan? Hech nima. Hechmi? Ha. Unda yaxshi, senga ham bir iltimosim bor. Qanday iltimos? Yashashim uchun faqat yig'lama, xo'p? Jalay gözlerim nur yarım nicarım. Üzüm gülmeyirsen size gülzarım.